Vaqt shunaqa tez o'tdiki, andijonlik muxlislarimiz shunaqa qo'llab-quvvatlashdiki, qisqa fursatda biz ikkinchi finalni ham ochdik. Buning uchun sizlarga bitta rahmat deyman. Do'stlar, kutib olinglar! Ummon guruhi! Uyalmaymiz, bugun maza qilamiz. Birgalikda aytamiz. Shar oling, endi shar bor o'sha yerda, shar ham bor. Aha. Shartimiz shunaqa. Uchta g'olib bo'ladi. Koptoda eng ko'p jonglyor qilgan odam g'olib bo'ladi yoki birinchi uchta paqillatgan odam g'olib bo'ladi. Tanlanglar. Voy, mahalla futbol o'ynamaganmisizlar? Ana o'sha uchun ham biz jahon chempionatiga chiqishimiz qiyin bo'lib ketdi. Yor bermaydi. Oldin, do'stlar. Stop. Qo'lingda chimchiladingmi hali? Oldin Yo. o'rta yorib kuyov tanlangan bo'lsa, shar yorib tanlamayapti hozir mana. It's time for Africa. Yetti. Bu qanaqa shar? Ey, ukajon, ushla! Ushla! Chiqib ketdi shuncha havo. Mana qilamiz. To'xtanglar. Qani? Eshiting, zo'r fikr keldi, eshitinglar. Hozir Ummon guruhini qo'shig'ini zo'r biladigan 7 ta odamni tanlab olamiz. Eshitinglar, eshitinglar. Yutgan odam bor, birinchi o'ringa bitta odamga sovg'a beramizki, Ummon bilan mana shu rasmga tushadi. Zo'r! Lekin O'zim yutaman. 7 ta odam, o'g'il bola, qiz bola farqi yo'q. Faqat eshitinglar. Kamida 50 ta qo'shig'ini bilish kerak, chunki bu yoqda yutqizib qo'yasizlar. So'nggi payt kechalari qo'ng'iroq qilsam. Band, ko'nglim negadir g'ash. Balki ko'nglim haq, balki nohaq. Holi siz eslatadi. Kerak bo'lsa murojaat ko'rasiz. Zohdaga ishonasizmi? Hali siz yozib ulgurmagan qo'shiqlaringizni bilar aka. Hali ideya bo'lib yotgan qo'shiqlaringizni ham bilishar ekan. Lekin mana o'zi Shohrux aka, Zohid aka kontent bordilar уже. Syomka boshlandi. Birgalikda yoshlikni, bolalikni esladik. Joninglar sog' bo'lsin. O'zbekistonni qay nuqtasida bo'lsa ham Sariq bola pitsa filiallari davom etsin ochilishi. Qayerga borsak pitsadan yeb yuraylik. Joninglar sog' bo'lsin, kelganinglar uchun rahmat kattakon. Kayfiyatinglar zo'r bo'ldimi? Konsertimiz yoqdimi? Kelganinglar uchun kattakon rahmat. Joninglar hamisha sog' omon bo'lsin va konsertimizni zo'r o'tishiga, tartibli o'tishiga bizga yaqindan yordam bergan ichki ishlar xodimlariga, Milliy gvardiya xodimlariga alohida tashakkurlarimizni izhor etamiz. Sizlar bilan xudo xolisa yangi filiallarimiz ochilishida yana ko'rishguncha deb qolamiz. Joninglar sog' bo'lsin. Quvvat! Va albatta qimmatli vaqtlarni ayamasdan kelgan aziz tomoshabinlarimiz, sizlarga ham alohida rahmat aytib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat!